Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana navbatdagi video lavhamiz sizning e'tiboringizga havola qilinadi. Bugungi mavzuyimizning nomi xorijiy xaridorlar qanday topiladi? Bu ko'pchilik uchun qiziq, dolzarb va hammani qiziqtiradigan savoldir. Reklama. Chet ellik hamkorlarni topmoqchimisiz? Unda imkon qadar va barcha mavjud yo'llar bilan mahsulotingiz haqida reklamani bering. Va eng qiziqarli fakt shuki, ichki bozorda beriladigan reklama tashqi bozordagi talabni kuchaytirishga yordam beradi va ularni kelishlariga sabab bo'ladi. Aynan siz xohlagan auditoriyaga ma'lumotlarni yetkazib berish borasida internet juda ko'p imkoniyatlarga ega. Tabiiy savol tug'iladi. Xo'p, mayli, internetni qayerda reklama qilish kerak degan savolga javoban quyidagi xizmatlarni sanab o'tamiz. Bular: Google AdWords, Yandex Direct, salesmail.ru, Rambler va shunga o'xshagan direkt marketing xizmatlari mavjud. Buning uchun bu saytlarga kiriladi va qisqa reklama teksti shakllantiriladi. Siz o'zingiz belgilaysiz qaysi mamlakatlarda shu reklamalarni ko'rsatilishini. Shu saytlarga kirganingizda kontekst shaklida reklama shakllantiriladi. Ya'ni qisqa satrda ma'noni anglang. Siz shu reklamani kiritganingizda ko'proq kalit so'zlarga e'tibor bering. Qancha ko'p kalit so'zlarni kiritsangiz, shuncha tez qidiruv tizimlari orqali sizning mahsulotingiz tezroq ularga ko'rsatiladi. Ya'ni mahsulot ekranida agar ular bir marta sizning tovaringiz nomini kiritgan bo'lsalar, saytni ochganlarida sizning reklamangiz ularga chiqib boradi va ular bosadigan klikda sizning to'langan pulingizdan sentlar yechib boriladi. Ya'ni byudjetga qancha pul to'lasangiz, shuncha ko'proq klik olishingiz imkoniyatiga ega bo'lasiz. Keyingi xizmat bu ijtimoiy tarmoqlar, ya'ni Facebook, Instagram, Odnoklassniki da pullik reklama berish imkoniyatlari bor. Bu reklamalarning eng qulay joyi shuki, qayerda reklama berish kerakligini o'zingiz tanlaysiz. Ya'ni haliga aytganimizdek, Qozog'istonda xaridor topmoqchimisiz? Aynan shu Qozog'istondagi qolaversa shaharlarni ham tanlashingiz mumkin. Qizilo'rda, Chimkent, Saragach va shu shaharlarda mana reklamamni ko'rsatingiz deb o'zingiz belgilaysiz va sizning reklamangiz aynan shu shahardagi auditoriyaga ko'rsatiladi. Keyingisi bu maxsus onlayn forum yoki savol-javob saytlari bor. U yerda mutaxassislar bir-birlari bilan fikr almashinlardi, tajriba almashinlardi va u yerda ham o'zingizning mahsulotingiz haqida reklama berib ketishingiz imkoniyati bor. Va keyingisi izlash saytlarida pullik banner reklamalarini berishingiz mumkin. Agar bu ishlarga o'zingiz qiynalsangiz, internet marketing bilan shug'ullanadigan mutaxassislarga murojaat qiling, ular sizga bu borada yordam berishadi. Elektron e'lonlar peshtaxtalari. Elektron e'lonlar peshtaxtalari oddiy e'lonlar peshtaxtasidan keskin farq qilmaydi. Faqatgina ular bitta mavzuga yoki bitta sohaga bag'ishlangan bo'ladi va ular bepuldir. Siz o'zingiz mahsulotingiz haqida u yerga kunda-kun ma'lumot kiritishingiz mumkin. Bu peshtaxtalar odatda bitta sohaga bag'ishlangan bo'ladi. Misol uchun qishloq xo'jalik mahsulotlarini peshtaxtalari bor. Bular O'zbekistondagi agromart.uz, Rossiya Federatsiyasida agroserver.ru, fruitinfo.ru. Bu yerda har kuni xaridorlar kirib, mahsulot izlashadi, yetkazib beruvchilar o'z mahsulotlarini taklif qilishadi va kunlik narxlardan ham xabardor bo'lishingiz mumkin. Odatda elektron e'lonlar peshtaxtalari bepul bo'ladi. Bu sizga juda katta imkoniyat. Shuning uchun erinmasdan shu elektron peshtaxtalarni o'zingizning mahsulotingizga, sohasiga tegishliligini topib olib, kunda-kun shu e'lonlarni berib borish shart. Chunki butun dunyo bo'yicha sizdan tashqari har sekund kiritib boradigan boshqa yetkazib beruvchilar bor, ular ham o'zlarining mahsulotlarini sotmoqchilar. Shuning uchun sizga har kuni mahsulotlaringizni ma'lumotlarini yengillab borishni tavsiya etiladi. Ma'lumot kiritganda ham imkon darajasida mahsulotni afzalliklarini, qadoqlarini, qayerdan yetkazib berishlarini, ularning qolaversa barcha xususiyatlarini yozib berishingiz tavsiya etiladi. Tijorat takliflari va ular qanday tuziladi?
odatda eng birinchi navbatda xaridor tomonidan so'raladigan va sizning mahsulotingiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lgan hujjatning nomi bu tijorat taklifidir. Ko'pchilik e'tibor bermaydi-yu, lekin tijorat taklifidagi ma'lumotlarga qarab chet ellik xaridorlar ham sizning kompaniyangiz haqida xulosa qiladilar. Shuning uchun ayamasdan tijorat taklifiga barcha kerakli ma'lumotlarni kiritishingizni tavsiya etiladi. Tijorat taklifining namunasini ekraningizda havola qilamiz va birma-bir o'tib chiqamiz. Tijorat taklif korxona blankida, u yerda manzil, sizni elektron va aloqa o'rnatish uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlar yoziladi. Xat kimga tegishliligi va kimga yo'naltirilganligi ko'rsatiladi. Hujjatning nomi, sana va hujjatning chiqishi raqami, to'lov usullari, bo'lib-bo'lib to'lash usullari bormi? Yetkazib berishim vaqti, mahsulotning narxi, mahsulotning rasmlari va texnik ma'lumotlari, qisqacha tasnifi va tijorat taklifining amal qilish muddati, qolaversa, rahbarning imzosi, mas'ul menejerning yoki javobgar shaxsning telefon raqamlari va boshqa aloqa uchun ma'lumotlar. Tijorat taklifini tijorat taklif deb nomlasa bo'ladi, lekin hozirgi kunda zamonaviy yondashuv shunday maslahat beradiki, xaridor o'qiganda aynan uni muammosi hal bo'ladigan ma'lumotni olish kerak. Ya'ni O'zbekistondan eng shirin giloslar yoki tekstil mahsulotlari birinchi qo'ldan, qurilish mollari va shu kabi o'zingiz mahsulotingizga qarab xaridorni diqqatini jalb etadigan mavzu bilan nomlashingiz tavsiya etiladi. Demak, ushbu yo'sinda o'zingiz mahsulotingiz bo'yicha tijorat taklifini tayyorlab oling. Va tavsiya qilamizki, tijorat taklifini xaridorni tilida shakllantirishingizni tavsiya qilamiz. Va bilib qo'yingki, kerakli ma'lumotlarga ega bo'lgan tijorat taklif bu sizning kuchli sotuvchingizdir. Undan so'ng yuborilishi kerak bo'lgan manzillar va sizning mahsulotingizga qiziqish bildirmayotgan shaxslarni ro'yxatini tuzib, ularga birma-bir yuborishni boshlang. Maxsus xaridor manbalari. Ko'pchilikning xabari yo'q, xaridorlarni bazasini sotadigan veb-saytlar mavjud. Misol uchun kompas.com yoki export-base.ru. Bu saytlar xaridorlarni bazasiga ega va barcha sohani qamrab oladi. Buning uchun shu saytlarga kirish kerak va o'zingizning tovaringizni turkumini tanlashingiz kerak va shu mahsulotlaringiz bo'yicha ishlaydigan korxonalarni birma-bir sizga taklif qilib boradi. Robot shu korxonalarning sonini aniqlagandan so'ng, umuman shu buyurtmani summasi shakllanadi. Elektron shaklda to'lovni amalga oshirganingizdan so'ng, ko'rsatilgan elektron manzilga bir talay xaridorlar, 3000 ta, 5000 ta, 10000 talab xaridorlar soni va ularning manzili va shu kompaniya va tashkilotlar haqida ma'lumotlar kelib tushadi. Sovuq qo'ng'iroqlar. Sovuq qo'ng'iroqlar yoki boshqacha qilib aytganda telefon spami deyiladi. Bu sizning tovaringizni yoki xizmatingizni reklama qilish yoki sotish maqsadida ketma-ket qilinadigan qo'ng'iroqlarga etiladi. Bu qo'ng'iroqlar tanimagan shaxsga yoki tanimagan korxonaga to'g'ridan-to'g'ri telefon qilinib tavsiya etiladi. Lekin tajribadan kelib chiqib aytamizki, bu sovuq qo'ng'iroqlar hozirgi zamonaviy menejmenti tatbiq etilgan korxonalarda cheklatilgan yoki taqiqlangan. Shuning uchun sovuq qo'ng'iroqlarni o'zingiz to'g'ridan-to'g'ri amalga oshirishdan oldin kamida 60% ga ishonch hosil qilishingiz kerakki, sizning mahsulotingiz aynan shu qo'yotgan korxonaga qiziq bo'lishi mumkin va ular sizning qo'ng'irog'ingizni davom ettirib eshitishadi. Shuning uchun sovuq qo'ng'iroq qilishdan oldin avvalambor ularga tijorat taklifini jo'natish kerak va undan so'ng tijorat taklif jo'natuvdik, ko'rib chiqdinglarmi, sizlarga mabodo qiziq bo'lsa, qolaversa yana boshqa qo'shimcha ma'lumotlarni bermoqchi edik. Shuning uchun telefon qo'yatdim deb gaplashish maqsadga muvofiq bo'ladi. Tenderlar, ularda qanday qatnashiladi? Hammamizga ayon, tender bu raqobatchilarni orasida eng arzon bergan yetkazib beruvchini tanlab olishga etiladi. Tenderlarni o'tkazish bo'yicha maxsus saytlar bor. Juda ko'pgina korxonalar o'zlarining mahsulotlarini sotib oladigan yoki xarid qilishlaridan oldin tender o'tkazadilar va bu tenderlarda ishtirok etishlarini
saytlarda e'lon beradilar. Va qiziqarlisi shuki, maxsus saytlar bor, butun dunyodagi tenderlarni kunlik sizga e'lon beradi. Shuning uchun bu imkoniyatni qo'ldan boy berish kerak emas. Misol uchun djmarket.com sayti bor, tender.pro sayti, tiklot.ru. Mana mana shu saytlar barcha dunyodagi tenderlarni o'z ichiga qamrab olgan. Xalqaro ko'rgazmalar. Bilib qo'ying. Xalqaro ko'rgazmalar bu sizning mahsulotingizni xaridor topish uchun eng samarali marketing usulidir. Chunki bir bozorni o'zida bir sohani qamrab oladigan barcha mutaxassislar, barcha xaridorlar va yetkazib beruvchilar yig'iladigan maydondir. Faqatgina ko'rgazmalarda ishlab chiqaruvchilar o'zlarini xaridorlari bilan to'g'ridan-to'g'ri bir yerni o'zida bir necha mamlakatlardagi xaridorlar bilan ko'rish imkoniyatiga egadirlar. Bundan tashqari, ko'rgazmalarda raqobatchilarning faoliyati va ularning yangi mahsulotlari bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Har bir ko'rgazmaning o'ziga yarasha xususiyatlari bor va ulardan oqilona foydalanish uchun ularga jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerak. Bu barcha yo'nalishlarga tegishli. Bu stendning qurilishi, u yerdagi banner, u yerdagi ishlatiladigan so'zlar, logotip, brendlar, tarqatma materiallar, buklet va kataloglardir. Stendda turuvchi shaxsning tayyorgarligiga ham qattiq e'tibor berish kerak. Uning so'zlashish madaniyati va kiyinish odobi orqali chet el hamkorlar va xaridorlar, tashrif buyuruvchilar sizning korxonangizga baho berishadi. Shuning uchun stendda turuvchi shaxsni oldindan tayyorlash kerak, kerakli bilimlarni va ko'nikmalarni o'rgatish kerak. Effektiv ko'rgazma stendi 3 soniyalik test deb nomlangan sinovdan o'tish kerak. Ya'ni tashrif buyuruvchi 3 soniyaning ichida e'tibor beradigan joylari shundan iborat. Birinchisi bu stendni jozibadorligi. Keyingisi sizning brend yoki logotip yoki savdo belgingiz yoki korxonangiz nomi yorqin ajratib turilishi va uchinchisi siz taklif etayotgan xizmat yoki mahsulot ularga qanchalik foydaliligiga qarab qaror qabul qiladilar. Bundan tashqari, xalqaro ko'rgazmalarda siz nafaqat stend bilan qolaversa ishtirokchi bo'lib borishingiz mumkin. U holda siz o'zingizga sizning mahsulotingizni ishlatadigan yoki xomashyo sifatida ishlatadigan korxonalarni topib oling va ular bilan aloqalarni o'rnatishga tayyor bo'ling. Ko'rgazmada ishtirok etishdan asosiy maqsad bu xaridorni topish. Xaridor sizning mahsulotingizni so'raganda, unga kerakli mahsulotlarni zudlik bilan yetkazib berish kerak. Shuning uchun siz bu narsaga tayyor bo'lishingiz kerak. Qo'lostingizda barcha ma'lumotlar jam bo'lishi kerak. Va mayli, men olaman, beringlar shartnoma deganda, zudlik bilan tayyor qilingan shartnomani qo'liga tutish kerak. Foydali maslahatimiz shundan iboratki, chet elda bo'lib o'tadigan yoki O'zbekistonda bo'lib o'tadigan xalqaro ko'rgazmalar ro'yxatini tuzib oling. Ular bilan yaxshilab tanishib chiqing. O'zingizga foydaliligini ajratib oling va ularda har yili ishtirok etishni odat qiling. Ko'rsatmalarimizni amalga oshirish orqali xaridor topishingizga umid qilamiz. Savollar bo'lsa yo'llayvering. Hozircha xayr, salomat bo'ling.